Assalamualaikum valla. Dersin başlarlayan bazı kırdalarla kırıp olanlar. Kırmızılar. Hem de bugün sözlerden mezmunuz bir kadar köpereke bugün şu mecamiki asas kısımların bırak sözü etip 2'ler saatten başladılarımızın 9:40'da Android prasını düşünmüze. Bugün de dikkat kılıp anlamına dikkat kılıp anlamına dersin çıkın bırak kurtulanmaya koydum. Hem de bugün sözlerdenimizdeki hem de birinci mezmunu çoğunzaya fanfar çoğunzaya da koymuş öyle kayıtedin hem de yüzüş yoki bo'lmasa bir fanfani mesela ma'lum bir o'xshash ismni qilib bir qancha yozish degandek. İkinci mezmun bo'lsa degan so'z aytamiz. Abstractda cho'shanli deb qo'yamiz, mavhumli. Mesela bu qanday holatda desanglar, qanday holatda desanglar ba'zi tiplarni bizda ba'zi tiplarni abstract qilib yoza olamiz. Uning ichida biz ma'lum amalga oshiradigan faqat nima ishlarni qildi deganni faqat harakatlarini tasvirlab qo'yamiz, tasvirlab qo'yamiz. Lekin harakatlarnikini qanday bitirdi deganni shu cho'shanlikni abstract tipni mesela extends qilganlar, shu extends qilganlar o'z oldiga amalga oshirdi degan so'z. Tushunsam de Jeko interface degan. Bu Jeko deganimiz nima desanglar? Masalan bu abstract'dan Java'da faqat birla layni biz oldin hisob tuzab o'tib ketdik. Extens'dan faqat birini qila olamiz dedik. Hamda ba'zi laylarning ichida ba'zi harakatlarni biz ayrim chiqib, masalan Jimbo Shiton deylar, masalan Jimbo Shiton desak, Jimbo Shitonda mesela Jimbo Shiton'daki ichilish, yipilishi bir harakat, lekin Jimbo qilishi nurg'un yerda ishlaydigan bir harakat. Shu harakat bor desak, shu hamda Jimbo qilishni bir ayrim Jeko qilib chiqarsak, ichilish, yipilishni cho'qim amalga oshiradigan bir asosli tipda biz bir abstract qilib başını mesela fan abstract qilib ishlasak, buni vaqti kelgancha ishni mazmun so'zgancha tafsil to'qim. Ham to'rtinchi mazmun bo'lsa, shu cho'shanlar bilan Jeko'ningki farqi bor. Har ikki kelsa shu tipqani mesela birisini extends qilamiz, yana birisini implement qilamiz. Her ikisini ma'lum bir tipga nisbatan kirgandan keyin har ikkisidagi mesela her ikkisidagi harekatlarni mesela fanfalni her ikkisidagi fanfalni shu tipga borgan chog'da biz amalga oshiramiz kerak. Unda bu ikkisiniki nima farqi bor degan hukm chiqdi bu yerda. Nima farqi bor degan so'zlarni. Bu asosiy so'zlaydigan shu to'rt mazmun diqqat qilaman böyle. Birinchi mazmun bo'lsa fanfal cho'ngzay dedik. Hamda biz bunday ahvollar yo'liqishimiz mumkin. Masalan, mavi aeroplan desak, masalan aeroplanniki masalan uchish shaklini desak, masalan uchida yoki bo'lmasa yanto yugurib berib undan keyin ko'tarildi desak, ikki xil bo'ladi. Shunga o'xshash ba'zi harakatlar balkim o'xshash uchish. Lekin ma'lum bir ishchilikka qildigan harakatlar o'xshamaydi. Ishchilikka qildigan yoki qaytirdigan yoki bo'lmasa shunga masalan shu fanfaga nisbatan shu Mesutga nisbatan masalan berdigan sanshi o'xshamaydi degan so'z. Masalan, ma'ni misol qilmayman, bunday bir misol olay. Masalan, men miyaga matematikada bir tipdan birini qurib olay. Bu matematika degan tip nima ish qildi desanglar, asosliq shu matematikadagi amallarniki qoidasini bizga hisoblab berdi deylik masalan. Unda olsa biz ba'zida shu matematika degan tipdan olsa public memiyaga qo'shish, ikki sonlar yig'indisini topilgan bir harakatdan birini yozay. Add number deb yoki adl deb qo'yay. Unda olsa bunaqa ikki sonlar yig'indisini dedim men. Ikki sonlar yig'indisini dedim. Ma'lum masalan matematika degan tipga mesela bir harakat bo'ldi-ku, endi ikki sonning yig'indisini topilgan bir harakat bo'ldi. Hamda to'yanda bu harakatni aniqlab mesela matematikadan bir tal tip ilib, obyektiv ilib matematikadan mesela
matematika deb men obyektivdan birini ilermeyman ne. Hem şu obyektivniki mesela hemen mesela A koşulgan bir tam mesela deb mesela 10 bilan 10 20'den yig'intisini chiqardim deylik mesela. Şu tipte mesela men şu hareket arqali, şu tipdagi şu hareket arqali men 80 dan yig'intisini topa oldim, mana 80 dan yig'intisini topa oldim. Hamda bizga bunda bir ehtiyoj tug'ilib qoldi, bizga. Hamda 300 dan yig'intisini tepish kerak, 300 dan yig'intisini. Unda olsa biz qanday qilamiz? Unda olsa buniki ham hal qilish usulniki ikki xil bor, hal qilish usulniki ikki xil bor. Birsi bo'lsa, masalan, yana bir mesela o'qishimigan bir masalan 3 deb yozib qo'yib, masalan, 3 tal parametrni qilish ham yerga. INTC deb bunda 3 tal parametrni olib kirish ham masalan. Tal parametrni olib kirish, bunga mesela 3 tal parametrni berish. Mesela ma'dan qaraydigan bo'lsak, hamda birsi add degan funksiya, 2 tal parametrlar 2 sondan yig'intisini qaytarib beradigan. Mana 3 sondan yig'intisini qaytarib beradigan add 3 funksiya. Bu bir xil hal qilish usul. Lekin bu hamda bir xil hamda mush programniki qoidasiga tushmaydigan programniki mush go'yfansilab qo'ymaymiz hamda. Mush gerçi to'g'ri bo'lgan bilan mush program yozishning ba'zi qoidasiga hamda talablarga uyg'un kelmaydigan usullar. Unda olsa biz qanday qilamiz? Unda olsa biz masalan unda olsa biz hozir masalan unda olsa mushu mesela add degan funksiyani biz qayta yozg'il bo'lamdi masalan. Unda olsa bu menjaniki bir alohidligi, bu chuqur qayta yozg'il bo'ladi. Nimishga desanglar bunga o'xshashni biz qayta yozolmaymiz. O'xshashni qayta yozolmaymiz. Lekin buniki qaytirdigan qimmati yoki bo'lmasa mishadagi parametrlarning soni yoki bo'lmasa parametrlarning o'zgargich parametrlarniki masalan tipi degandeklar o'xshamasa funksiyaning ismi o'xshash bo'lsa bo'laverdi. O'xshamasa ma qaytirdigan qimmati hisobda bo'lsin yoki bo'lmasa shu parametrlarning soni masalan ma'noda masalan 2 parametr bor ekan-ku. Mesela bu da kısada 3 parametre, 4 parametre olsun. Yoki bo'lmasa, şu parametrlarning tipi o'xshash bo'lmasa, buni fanfa deb cho'ngzay deb qo'yamiz biz odatda. Masalan, unda olsa mesela mana qaraydigan bo'lsak, mana bir tipik bo'lgan fanfa cho'ngzay bo'ldi. Masalan, nimishga desanglar funksiyaning ismi o'xshash, qaraydigan bo'lsak, ikki funksiyaning ismi add. Shundami? Birsi qaraydigan bo'lsak 2 tal parametr bor, birsi qaraydigan bo'lsak 3 tal parametr bor. Bu bir xil usul. Endi men yana qanday fanfa cho'ngzay qila olaman desam, bayata men qaytirish qimmati yo'q bo'lishi mumkin dedim men. Qaytirish qimmati yoki o'xshamaydigan bo'lishi mumkin dedim men. Unda olsam yerga men a tang a yoki bo'lmasa mishadli hisoblab chiqaritay men. Mesela 3 tal parametrning yig'indisini mishadli hisoblab chiqarib beriladi. Mava hamda qaranglar, Java'da ma'qul usul ishlamaydigan şeydir bular. Java'da ma'qul usul ishlamaydigan şey. Hamda men bundacha menjan duyishani men o'zim C# tugangan. Java'niki hamda ba'ziga kelgan chaqda men C# tugangan menjan duyishaniki qaysi bo'yicha so'zlasam ba'ziga kelgan chaqda oldingi soatlardek moslashmadi-ku ba'zan. Shuni to'g'ri tushunib mumkin. Lekin menjan duyishanning qoidasida hamda menjan duyishaniki qoidasida qaytirish qimmati o'xshash bo'lmasligi mumkin yoki parametrning tipi yoki parametrlarning soni deb 3 xil usul bor. Cho'ngzay qilishda 3 xil usul bor. Misolda bo'lsin, endi men faqat Java'da shunga balkim Java'niki ba'zi narsani o'ylashga asosda bunga shunda unmagan bo'lishi mumkin, parametri o'xshash bo'lganiga unmagan bo'lishi mumkin. Endi men yana masalan float qilib qo'ysamlar float qilib qo'ysamlar bu qaraydigan bo'lsak normal bo'ldi-da, bu normal holatga qaytdi. Nimishga desanglar men bayatdan deb ketdim. Birisiga parametrning soni, shundami? Yana birisiga parametrning mesela soni birinchisiga, ikkinchisiga parametrning tipi.
Üçüncüsüge qaytırış kıymeti dedi. Men Java'da hem de qaytırış kıymeti. Mesela men unda mundaq qilib baqay ya. Void'ni qo'y bo'lmabdi unda olsa ya. Void'ni qo'y bo'lmadi deb tursak mesela. Void bo'lmadi. Unda men mega float deb yuz baqay ya. Float deb mana int qaytirib baqay ya int. Unda olsa men cho'qon float ma'lum bir narsani qaytirishim kerak ya. Mesela men 0.0 deb qaytiray. Mana qaraydigan bo'lsak, yana bo'lmadi. Demak, bu endi Java'dagi fanfar cho'ngzay deganimiz endi cho'qim shu fanfarniki qaytirish qiymati o'xshash. Lekin parametrlari o'xshamaslik kerak ya, parametrlari o'xshamaydigan bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Parametrlarniki soni yoki bo'lmasa parametrlarniki hamda soni o'xshash bo'lsa, tiplari o'xshash bo'lmasligi kerak. Tipler o'xshash olması kerak. Mana inson chon tutaman. Endi yana nima bo'ldi? Mana qaraydigan bo'lsak, men 3 tal ad degan qanshuni yozdim. O'xshash ismlarga, o'xshash ismlar 3 tal ad degan. Bularniki parametrniki soni o'xshamaydi yoki tipi o'xshamaydi. Chunki 3 xil. Endi men unda olsam, menga berib, mushu ad degan qanshuni men ko'rib baqayam, chek turib ko'rib baqay. Qaraydigan bo'lsam, menda 3 tal ad degan qancha chiqdi ya mana. Mana menga kerak bo'ladi chiqdi. Mesela men matematika chiqtirganimsam, qaraydigan bo'lsam mana 3 tal ad degan qancha chiqdi ya. 3 tal ad degan funksiya chiqdi menda. 3niki hamda qaraydigan bo'lsak, bunda qaytirish qiymati hammasi o'xshash. Nima? Ama birsiniki void gene, ma parametri o'xshamaydi. Parametri o'xshamaydi. Birsiniki 2 parametr bor ekan, ikkinchisida 3-siniki 3 parametr bor ekan, lekin mana ikkinchisiniki 3-chi parametri float shakldagi. Demak, unda olsa biz shu fanfar cho'ngzay degan chog'da men bu yerda unda olsa add deb qaranglar. Add deb dastlabda masalan 10 bilan men 20 ni qiymatini topay. Unda olsa yana o'xshash holatda men shunday yozib masalan. Men shunday yozib unda keyiniga men 30 ni qo'shib qo'yay. 39 ni qo'shib qo'yay. Qaraydigan bo'lsak, bu programma hech qanday xatolik demadi bizga. Unda olsa meniki men natijasini chiqarib baqay. Natijasini chiqargancha qaraydigan bo'lsak, mana birinchisida masalan Java'da ma'lum bir funksiyaga bog'moqchi bo'lsak, kontrolni besib turib, mouseniki masalan mouseni bunda qo'lga o'zgargandan keyin shuni bir cheksak, shu funksiyaga olib berdi qaranglar. Hozir men birinchi add degan funksiyaga olib berdi, birinchi add degan. Undan men o'chirib ikkinchisini bossam, ikkinchi add degan funksiyaga olib berdi. Mana qaraydigan bo'lsak. Demak, mana ikkisiniki mush parametrni o'xshamaslik asosida mush add degan funksiyani o'zi avtomatik topadi ekan, bu hamda menjandishaniki yana bir muhim alaydiga fanfar cho'ngzay deb qo'yamiz buni endi. Millatda oldingi soatda biz o'tgan masalan, men asos layning ichidagi masalan toString degan nima millatda bir fanfar cho'ngzayga kirdi, mush fanfarniki cho'ngzayga kirdi. Nimishga desanglar bu toString deganimiz masalan toString so'zmayman bo'pti. Men asos xasliqlar deb getname'ni masalan getname'ni men bundan mashina ichida men getname deb yozsam qaranglar. Getname deb yozsam, mana bir fanfar cho'ngzay kirdi millatda, mana bir fanfar cho'ngzay kirdi. Millatda men shu men nima qildim desanglar men mushu mavjudligi, dadisdagi masalan, getname deganni men qaytadan yozdim, o'zim amalga oshirdim, qaytadan amalga oshirdim. Bu bir fanfar cho'ngzay kirdi. Endi mana fanfar cho'ngzay deymiz, ham buni boshqa tillarda nima deydi desanglar, notation deydi. Qani matematika deydi. Ma'nodagi notation deydi, ma'nodagi. Masalan, ma'lum bir funksiyaniki har xil shaklda bildirganligini. Bu endi bugun so'zlaydigan birinchi mazmunimiz, buniki bu bir qadar hamda oddiy, bu bir qadar oddiy. Faqat shunda diqqat qiladigan nuqtamiz nima desanglar bunda, masalan, ma'lum bir funksiyani masalan cho'ngzay qilgan chog'da biz unda birinchisi parametrniki soni o'xshash bo'lmasligi kerak yoki bo'lmasa parametrning tipi
o'xshash bo'lmasligi kerak. Javada parametrniki soni yoki tipi o'xshash bo'lmasligi kerak. Mush ikki nuqtaga alohida diqqat qilsak bo'ldi. Qolganlari ham mushu nuqta bo'yicha funksiyaniki hammasini ismi o'xshash, mana o'xshash qaraymiz. Amiyada biz funksiyani mishada ijro qilgan joyda ya shu funksiyani tanlagan joyda biz avtomatik qaysini to'g'ri kelsa shuni o'zi avtomatik ijro qildi degan so'z. Shuni endi bu o'xshashni ishkini yozib qo'ysak bo'lmaydi. O'xshashni ishkini yozib qo'ysak javani beyinim o'tkazolmaymiz biz. Bu so'zlaydigan birinchi mazmun bu. Bugungi so'zlaydigan birinchi mazmun. Bu bek muhim mazmun, lekin bek tasma mazmun emas ham. Bekning tasma mazmuni. Azraqli diqqat qilsanglar meni tushunyapsizlar bu mazmunni. Hamda bu mejon deganiki hamda muhim qismlarniki birsi, muhim qismlardan birsi. Bularniki hammasi hamda tiplarniki eng cho'ngi shu. Masalan, mayli int tip bo'lsa, mayli string tip bo'lsa va yoki mayli biz qurgan class bo'layli, hammasi object kitaba, masalan Java language object. Hamda bayon toStringlarniki hamda kilish mesela ma'lum bir tipga birib mesela ma'lum tipga birib qaytimizni yozgan bo'lsak, bu yerda biz ko'rmagan, biz yozmagan bir funksiyalar paydo bo'lib qoldi deb bolalarniki dizimlar bo'lishi mumkin. Mesela mana 4 funksiya. Bu nereden kelgan desanglar, bu amaliyotda shu objectdan kelgan, shu objectdan kelganda biz shu object qarab boqadigan bo'lsak, mishalni kelamiz, ba degan so'z ham shularniki. Mesela mana objektga boradigan bo'lsak, mana qaraydigan bo'lsak, mana get class hashcode deb turdi, mana equals deb turdi. Mesela buning ichida toString bor. Mesela ma private ga shunga biz ko'rinmadi degan so'z, register network degan ham dedi. Bu private ga ko'rinmadi degan so'z. Buning ichida toString deb bor. Qaraydigan bo'lsak, mana toString mana qaraydigan bo'lsak, mana public java long string qaytardigan toString deb bor ekan mana. Buni o'zimizga bir mo'cha mana nimalar bor ekan, ichida kodlari bor ekan. Hozir mana mesela yerdan so'rashsak, buni qo'ydim. Bo'ldi. Bunu ko'rmayda mesela toString deb mana bor ekan. Biz hozir navbatda shu objektga shu toStringni cho'ngzay qildik degan so'z agar toString bir boshqa bir yerdan kelib qolmadi yoki bo'lmasa o'zimiz yozgan emas, cho'qim shu objektdan kelgan degan so'z. Hammasiniki objekt o'z oldiga objekt tip degan so'z. Hamda vaqti kelgan joyda sizlar o'zingizlar bir mesela tipdan birini yozsangiz bo'ladi. Mishaga mesela int debchi, mesela my int deb mesela int'niki ba'zi nimalarni o'zingiz yozsangiz bo'ladi degan so'z ham shu. Uni ham Java'niki mesela mejon degani gavjisi qilib olgan chog'da ham o'zingiz ko'rib davom degan so'z bo'ladi degan so'z. Shundan bizlar dosa bizniki mana ikkinchi mazmun ham o'yin mazmunida cho'shanlay keldi, shurak degan keldi. Endi men bunga meyadan bir yaxshi to'rbekatdan bir materialni ko'rdim, xonasini tushuntirib o'tayman shunday. Endi ba'zi narsalarni mana shunday foydalansak, yüz o'zimiz so'zlaymiz bilmayman. Endi mana qaraydigan bo'lsak, mana ma'lum endi shu 3 mazmunni so'zlabdi, shu bir kichik blogning ichida shu 3 mazmunni so'zlabdi. Birsiga cho'shanlayni so'zlabdi. Onun yana birisiga Jekon so'zlabdi, uchinchisiga mana farqini so'zlabdi. Endi bizning shu bo'yicha darsni o'taylik. Unda cho'shanlay degan nima desanglar, endi cho'shanlay deganimiz endi miyada deb tutgan endi cho'shanlay juchen 现在了解一下抽象方法的，抽象方法是一种特殊的方法的，它只有生命的人，إنك是吧？لكن مش funksiyoniki qimitni, mesela funksiyoniki qildigan ishini amalga oshirmagan dedi. Cho'shan fanfa abstract method deganimiz endi fanfa degani method deb funksiya deb olib turuvchi fanfa degani. Mesela cho'shan fanfa deganimiz nima deydi desanglar oldi bilan ma cho'shanlarni tushunishdan burun biz cho'shan fanfa degani tushunaylik dedi.
Da çoğuşan fanfa deganimiz bir to'shudu fanfa dedi. Alayda bo'lgan bir funksiya dedi. Uniki faqat iniqlimisi bor dedi. Ma'no o'xshash mesela iniqlimisi bor dedi. Mesela ma'noda mesela qaraydigan bo'lsak funksiya rayoni yo'q, mesela ma'no keyniga chekitpeshli qo'yibdi, faqat bir jumla yozibdi, chekitpesh qo'yibdi. Lekin uniki iniq mesela funksiyani iniq amalga oshirmagan dedi. Bunda olsa çoğuşan mesela çoğuşan fanfa şumin görüş dedi. Mesela iniqlash so'lamavken abstract void yoki mishaga abstract degan gap bilan boshlandi. Abstract degan gap bilan boshlandi. Anan kim yerga qaytirish qiymati, anan kim funksiya, agarda funksiyaniki mesela funksiyaniki funksiyaniki mesela parametrlar olsa parametr berib eng oxirida funksiyaniki mesela parametr tugab tırnak yapgandan keyin chekib peshlar oyoqlashtirsak bir abstract bir metoddan birini qurgan bo'lamiz, abstract metoddan birini aniqlagan bo'lamiz. Hem çoğuşan fanfa pishish abstract ganjanzir jinshin shufu dedi. Nimdemekçe desanlar bu şu abstract gap bilan bir çoğuşan fanfani mesela çoğuşan bo'lgan shu metoddan birini aniqlaymiz demekçi, aniqlaymiz demekçi. 如果一个类包含抽象方法，则这个类抽象类的bu agarda ma'lum bir tip demek ya, ma'lum bir tip mushunga o'xshash mesela abstract metoddan birini mesela o'z ichiga olgan bo'lsa, unda olsa biz bu tipni mesela ne abstract tip deymiz deydi. Demek ma tip mesela ichidagi mesela ne mesela abstract mushundaq metodlar qarta ma tipniki xarakter belgilandi degan so'z ya. Endi men oxirini o'qiydigan bo'lsak, unda olsa cho'shanlay deydim. Ya tip demek ya, mesela abstract tip 必须在类之前用 abstract 关键字来修复的。Mesela ne demekçe bu desenler? Mesela biz abstract bir tal tipni aniqlamoqchi bo'lsak, unda ise cho'qim mushu tipning oldiga cho'qim abstract degan mushu so'zni qo'yib turib aniqlaymiz demekçi. Mesela ma tuvandikidagi mana abstract anandagi keyindan class deb keldi. Chunki class deganimiz navbatdagi bizniki tipniki alaydigan tipni bildirmoqchi, bir tipni bildirmoqchi mesela. Bunda ise ma keyiniga class name deydi, tipniki ismi deydi. Bunda ise ma'ni ichiga mesela abstract fanfa mesela bizniki metodlarimizni qo'ydik. Ama kendikilerini buradaki adresine özellik evet bire kendikilerini özellik okuyuyorlar. Ben de özneki göz karşısını sözlep demiyorum. Nim demekçi insanlar hem de bir abstract hem de bir laninki alaydaki olsa hem de çok amacı abstract fanfani özçige ağam buludu deydi canım ağabeyimde. Eğer de bu abstract fanfanın anlısı mı buludu? Amsa o çağda bu lane abstract kılışniki nima acite deydi, acite deydi. Çok abstract fan bir lay bo'lgandan abstract tip bo'lgandan cho'qim bir abstract en kam bo'lganda bir abstract bir funksiyadan birini abstract metoddan birini o'z ichiga elish kerak demakchi ama. Yani demekçi ma'lum bir abstract tipdan birini aniqlab biz abstract tipdan birini aniqlab uni ma'lum bir tipga jijon qilmasak agarda ikkisidan qilmasak u chaqda bu abstract tipni aniqlagandan hech qanday ma'nosi yo'q demak, ya'ni ma'nosi yo'q degan. Endi mana bo'lgan cho'shan fanfalarni changli cho'shanlar deydi va men de ketib ketdim masalan abstract shunday metodni o'z ichiga olgan tipni biz abstract tip deymiz ya. Bunda olsa dan ma kendi demekçi ama muhim mezmuna muhim yere ma ya muhim yere keldi. Dan 并不意味着抽象类中只能有抽象方法的嘛. Ve nim demekçi desanlar da olsa bu gapda nima chiqadi desanlar da olsa ma'lum bir abstract tipning ichida hem abstract funksiya bo'lishi mumkin, hem odatdagi funksiya bo'lishi mumkin, odatdagi funksiya bo'lishi mumkin. Odatdagi funksiya deganimiz
ma'lum bir funksiya gavdisi bo'lgan, funksiya aniqlanish qiymati bo'lgan degandagi shunga o'xshash odatdagidek funksiya bo'lishi mumkin. Ham odatdagidek masalan aniqlama odatdagidek tiplarni odatdagidek miqdorlarni aniqlay olishimiz mumkin, aniqlay olamiz, mumkin emas, aniqlay olamiz. 别的它和普通的一样，同样可以用成员变量的的，别的成员变量的呢，mesela bizdeki haslıklarımız degandeki bizdeki onaki普通的成员方法的成员方法degani şu tipniki her xil funksiyalar demektir. Hem de ma dikkat qilgan nuqtamiz cho'shanlar普通lar dedi, yani abstract tip bilan odatdagi mesela odatdagi abstract yozmagan tip, odatdagi tip deganimiz shu kendimiz klassdan boshlanganlar tip degani. Demakki cho'ng farq bor dedi, muhim shu farq bor dedi. Endi bu birinchi farq bo'lsa, cho'shan fanfa bishi public or protected dedi. Cho'shan fanfa bishi public or protected dedi. Nimishki private'ni ishlatmaymiz desanlar, private'ni oldin qatam biz ko'rish doirasini ko'rib o'tgan, private'niki boshqalar ko'ra oladigan darsini ko'rib o'tgan. Uniki faqat o'zining ishchidilar. Cho'shan fanfani oldiga, mesela abstract fanfani oldiga bir şey amış public bilan protectedni qo'yishimiz kerak. Agar hech nimani qo'ymasak, o chaqda u mornalatda mesela sukutlik altida public bo'ldi ekan. Andaki ma ikkinchi nuqtamiz muhim nuqta, ma ikkinchi nuqtamiz cho'shanlar bilan nilaqında obyekt tip aqli bo'lmaydi. Cho'shanlardan new deb turib, ma'lum bir abstract fanfadan new deb turib obyekt tip aqli bo'lmaydi. Uni obyekt tipni nereden almaydi desanlar, shu abstract fanfani extends qilgan, jichon qilgan laydan olamiz, jichon qilgan laydan olamiz. Va uchinchisi nima deydi desanlar, agarda ma'lum bir tip dedi, ma'lum bir tip extends qilgan ma'lum bir cho'shanlarni extends qilsa dedi, ma'lum bir cho'shanlarni extends qilsa, abstractlarni extends qilsa dedi. Zira dedi, shu mesela balı tipning ichida dedi, balı tipning ichida cho'qim dada tipdagi, mesela dada tipdagi abstract mesela metodlarning hammasini qaytadan yozish kerak dedi. Qaytadan yozish kerak dedi, amalga oshirish kerak demakchi, amalga oshirish kerak dedi. Dadisining hamda bunda deb tushansanglar bo'ldi, mesela ma bu abstractni bunda deb dadisiniki balasi qoldigan vasiyati, balasi cho'qim bir amalga oshiradigan vasiyati deb tushansanglar bo'ldi, amalga oshiradigan qilg'izmoqchi bo'lgan, balasi qilg'izmoqchi bo'lgan bir ish desanglar bo'ladi. 如果的之类没有实现出来的 抽象方法则必须将之类也定义为 abstract 类的。Bundan sonra ne demekçi desanlar, yerden belki çendanlar ne demekçi desanlar, eğer de zile değil mi? Balısı eğer de dadısınınki işlerini amalga oshirmagan bo'lsa, dadisining topshirgan abstract fanfalarni amalga oshirmagan bo'lsa, unda balisimi cho'qim abstract lay bo'lishi kerak deydi. Balisimi cho'qim abstract lay bo'lishi kerak deydi. Biz hamda mana shu yuqorida so'zlagan mazmunlarni biz ko'rib o'tdik, endi amaliy shu mashq ko'rib o'tdik. Undan sonra biz oldi bilan biz abstract laydan birini quraylik, abstract laydan birini quraylik. Ve qaraydigan bo'lsak, hamda ma Java'niki bir qulaylik yeri, ma'lum bir agar abstract degan gapni bilmasanglar, bu yerdan qurgan chaqda marayon qaraydigan bo'lsak, marayon qaraydigan bo'lsak, bu yerda tanlab qo'yilgan yeri bor, abstract deb tanlab qo'yilgan yeri bor. Undan sonra men bu yerga my ABS deb qo'yay. ABS degani abstract degani qisqartirmasi bo'lsa, my ABS deb qo'yay. Buni abstract qilay, abstract qilay. Hamda mana qaraydigan bo'lsak, hamda bayonqi shu degan mesela ma'lum bir abstract tipniki aniqlanmasa, mesela beshiga tipniki shu skillda dedik, doira belgilash public private protected deganga o'xshash. Ikkinchisiga bo'lsa abstract degan gap keldi dedik, abstract degan ganjanzir keldi dedik. Alqiliq so'z keldi dedik, abstract. Üçüncüsü olsa tip, to'rtinchisi olsa tipni ismi dedik.
Demek ondan sonra ma bir nöbette abstract bir tip oldu ya, abstract bir tip oldu. Ondan sonra biz bayattan görüp etkendek abstract tipini içiga en kem bolgan çağda hem de çokum bir abstract fanfadan birini yazışımız gerek. Evet yazmışsak mı buldu? Çünkü yazmışsak bu tip ve hiç kandak kıymeti yok tip buldu. Hiç kandak kıymeti yok tip buldu. Ondan sonra abstract tip ne kadar yazımız diyen çağda bunun okşaş ya abstract fanfan ne abstract public abstract get önemli meyge qaytırış kıymeti keldi ya qaytırış kıymeti keldi at mesela ne? Mesela int a int b dep mümkün. Andiki bununki funksiya gövdesi bo'lmaydi cuma gövdesine bu balısıga tapşırgan iş ya bu balısıga tapşırgan iş muşini çokum jon qilgani mush at degan funksiyani amalga oshirdi degan so'z ya at degan funksiyani amalga oshirdi. Hamda ma'vo bir abstract tip bilan abstract bir tal metodniki aniqlash usuli ya aniqlash usuli. Mana qaraydigan bo'lsak mana kayni odatdagi metod o'xshash ya aniqlash usuli odatdagi metodga o'xshaydi. Faqat ma tutgan chaqda metodni aniqlash tutgan chaqda shu chekitlash bilan oyoqlashida chekitlash bilan oyoqlashida. Undan sonra biz abstract fanfani biz undan sonra abstract layni qurdik ya layni qurgandan keyin biz buni cho'qim ma'lum bir layga jijon qilamiz ya. Men bu yerda bevosita masalan men bu yerda bevosita my abs new my abs deb bunda ishiltamayman ha buni. Bunda ishiltamayman buni. Qaraydigan bo'lsak mana cannot instance to type my abs deydi. Ma'nodan sen man qilolmaysa deydi. Man ishiltamaysa deydi. Buning uchun bayat demak uni abstractlardan dushan qilolmaydi. Abstractlardan dushan qilolmaydi. Undan sonra buni qanday ishlatamiz degan chog'da ma'lum bir narsaga extend qilamiz degan so'z, ma'lum bir tipga extend qilamiz degan so'z. Undan sonra men matematika degan mavzu tipga masalan extend qilay, extend qilay. Qaraydigan bo'lsam extendni yozgan zamatla ma'vo avtomatik mana xatolik deyishini berdi, xatolik deyishini berdi. Undan sonra bu nim demakchi, gapirib ko'rib qilgan bo'lsak, unda demakchi mathematic must implement deydi, implements abstract method my ABS'nin içindeki etni bu amalga oshirdi deydi. Undan sonra men bu yerdan javobni kam deyman. Tezla hal qilish usulü mesela. Undan sonra birinchisini cheksam avtomatik qurib berdi. Ko'rdingmi? Qurib berdi ama avtomatik mana mushu mav tip nereden keldi desanglar men dadisininki mesela vasiyete vasiyete. Ma balasa qoldigan vasiyete. Mava dadisiga varislik qilgan zamatlar cho'qim buniki vasiyetini amalga oshirish kerak. Shu chaqda anadiki mavo maniki bir normal balasi bo'la oladi degan so'z bunday tushundirsak. Endi bu abstract laydimi mesela abstract laydimi? Ma tiplar yo'q. Abstract laydimi o'xshashlar bir funksiyani bir qancha qilib cho'ngzay qila olamiz. O'xshashlar bir funksiyani bir qancha qaytadan mesela to'tay qila olamiz, mana o'sha cho'ngzay qila olamiz. Demak, manaqa men bir funksiyani yozgan zamatla, qaraydigan bo'lsak, yozgan zamatla ma'vo avtomatik yana bir ish qildi dadangning deydi, dadasininki yana bir ish qildi. Bundan bu nima ishida deb qaraydigan bo'lsak, yangidan qo'shilgan mana 3 funksiya, 3 parametrlik ish ekan, mana 3 parametrlik ish ekan. Hamda ma'loni hamisi qaraydigan bo'lsak, public deb turdi, men qaraydigan bo'lsak, public deb turdi. Undan bo'lsa men ma'noga undan bo'lsa men bo'lsa ishnim yozmay, undan 4 funksiyalik birini qo'shib baqay, 4 parametrlik birini qo'shib baqay. 4 parametrlik birini qo'shsammi qaraydigan bo'lsam, mana ma'vi yana bir ish qildi, yana bir ish qildi 4 funksiya. Buni qaraydigan bo'lsak, bumi oldiga avtomatik yozmabdi, mana yozmabdi. Undan bo'lsa men undan bo'lsa oldiga mesela 5 parametre qilib protected deb qo'shib baqay. Protected deb qo'shib baqay 5 parametrlik. 5 parametrlik protected deb qo'zlanma qaraydigan bo'lsam, ma yana bir ish chal qildi deydi, mana yana bir ish chal qildi deydi. Menga qaraydigan bo'lsam protected deydi. Demak, ma o'zini ma eklid degan so'z, ya'ni o'zini eklidi. Faqat shu funksiyanining gavdasini biz balla tipning ichida biz amalga oshirsak bo'ldi degan so'z, balla tipning ichida amalga oshirsak bo'ldi degan so'z. Hamda bu ma'lum bir abstract tipni aniqlash, ya'ni abstract funksiyani aniqlash ham uni ma'lum bir tipga masalan
varsa kıldırıp, cican kıldırıp onundaki tiplerini amelga aşırış usulü. Bundan sonra bayatın debe tükettik abstract fanfarlar, mesela abstract fanfarın içinde hem özümüz adet tiki, mesela adet tiki, mesela iniqlamanı, miqdarlarını, adet tiki nezlerini iniqlayalayımız dedik. Yani daha sonra ben max number diyeyim ya. Max number dep 100 dep koyayım, 100 dep koyayım. Qaraydiğimizda buna da adet tiki tipqa iniqlagan o'xshash iniqlaverdik. Undan sonra men adat undan sonra bir miyaga men public int at int a int b deydi. Bundan keyin buni men return a ja b deb qo'yayım. Mana qaraydigan bo'lsak, hozir bo'lmadi. Demak, mana bir abstract bir funksiyada iniqlab qo'yganda men rename qildi-da, bir deb qo'shib qo'ydi, avtomatik qo'shib qo'ydi. Endi buni qaraydigan bo'lsak, bu hamda mal üstün kirayını oldingi soat so'zliga men jichonga ma'no. Undan sonra ben bir yerde mesela ben şu funksiya turaversin, şu funksiya turaversin. Undan sonra ben bu my abs deganda men matematika degan funksiyani jichon qildim. Qaraydigan bo'lsak, bu jichon qilgan ichida mesela 4 tal funksiya bor ekan, 4 parametrlik 4 tal funksiya bor. Undan sonra men bu yerga matematikaga men chek turib baqay, chek turib qaraydigan bo'lsam mana Etten rasıl töğüt tuturdu ya, etten rasıl töğüt tuturdu bana. Hem de kilişlemesi matematikinin kepte, bu herkes ABS'i küsetmiş. Aldın kısmın ki hem de aldın kısmın. Hani manan qaraydigan bo'lsak, mavu adbir deb ma'm chiqib turdi, mana adbir deb ma'm chiqib turdi. Buniki ABS'dan kepti. Demak, qaraydigan bo'lsak, bu ma'lum bir funksiyani mesela nada amalga oshirgan bo'lsa, avtomatik shu yerda bu shu tipniki ichidagi narsani icra qildi degan so'z. Nimishga desanglar bu nimishga ma'ni ko'rsatmay, ma'ni ko'rsatdi desanglar, chunki ma'niki ijro qilgan kodrayni matematika degan tipning ichida, Anında faqat ma'lum bir funksiyaniki shunning aniqlash doirasida bor. Ma'lum bir funksiyani qanday qaytarish qiymati qanday, masalan, ma'no ichida faqat qaytarish qiymati qanday, parametrlar qanday degandek bor. Lekin amaliy ish qilgan ish yo'q. Amaliy qilgan ish ma'no ichida. Bu hamda cho'ngzaydagi bu birinchi xil ekval, Endi bayatdan alohidlikka qaraydigan bo'lsak, ikkinchi xil ekval nima desanglar, masalan, cho'qim amalga oshirish kerak dedi. Agar amalga oshirmagan bo'lsa, u tipmi cho'qim abstract tip bo'lish kerak dedi ya. ABS track tip bo'lish kerak dedi. Mana qaraydigan bo'lsak, avtomatik unda bo'lsa, ma'vo xatolik yo'q edi degan so'z, ma'noda xatolik yo'q edi degan so'z. Bayon qilamiz, ikkinchi alohidlik ham o'sha, Unda bo'lsa, ma'no ichiga men unda bo'lsa, o'sha ABS ga o'xshash funksiyani mesela yoza olamdimi? ABS ga o'xshash funksiyani yoza olaman. Qaraymiz. Demak, yoza olaman ekan, unda bo'lsa, men matematikani olib berib, mesela men bu yerdan bo'lsa, matematika 2 deb bunikini mesela bunaqa men jichon qilib baqay, extended matematika deb buni jichon qilgan bo'lsam, qaraydigan bo'lsam, mana qaraydigan bo'lsak, ma'vo hozir hamda men matematika 2 deganda ma'lum bir tipni olsamla, matematika 2 deganda, Ama degan funksiyasining qayerdan kelganligini bilamiz-ku, biz chekib turiblar qaysi tipdan kelganligini bilalaymiz. Mana daras cho'ngzaya abstract bo'lgan ekan, biz matematik 2dan kelgan deb qarang. Demak, ma'noda hamda nima mazmun desanglar, qaranglar, ma'u tipni men aytdaba, ma'u ABSning ichida bir abstract qilgandim. Buni o'xshashlar men matematikaning ichida bir abstract qildim, ikki tip o'xshash. Demak, ma'u kelgan chaqda bu masalan men bu ishni jichon qilgan chaqda bu hargiz menga ikkini qurpamiz, faqat birini qo'ydi. Demak, bu oldin qildim qiliqlayniki cho'ngshiya deganga o'xshab ketdi, qaytadan yozish deganga o'xshab ketdi. Faqat o'xshash funksiyalik o'xshash parametr, o'xshash funksiyaga hamda parametrga o'xshash, qaytarish qiymatga o'xshash,
parametrning tiplari o'xshash bo'lganini faqat birlikda amalga oshirish kerak, birlik etib amalga oshirish kerak degan qoida bu. Birlik etib amalga oshirish kerak degan qoida. Endi ma'vo shu abstract layniki alaylik. Buni qanday o'rinda ishlatamiz desanglar, buni qanday o'rinda ishlatamiz desanglar, buni masalan biz bir tur boshqaruvchi olib qolsak, ma'lum bir turlarniki qanday qilamiz desanglar, masalan bir tur boshqaruvchi olib qolsak, bizning qo'limizda masalan ikki gruppadan bo'lsa, birisi torbat qilgan, birisi yidon tarafni qilgan bo'lgan bo'lsa, bu ikkisining orasida cho'qim bir kuch almashtiradigan bir kelishim bo'lishi kerak. Turni boshlashdan burun cho'qim biz shunday kelishimni eg'izlarni birlikka kiyib olamiz, birlik kiyib olgandan keyin bu yerda masalan Xiaomujingli ishlarni hammasini bijirdi, hammasini qildi. Xiaomujingli nima ish qildi desanglar, masalan tur boshqaruvchi. Ular birinchi o'lab shunday ketadigan barliq eg'izlarni yezib chiqdi, Ondan keyin ishlarni hammasini bir abstract lay qilib ma'lum berdi, eg'iz API ga masalan, mana API deb qo'ysak, masalan, mana APK deb qo'ysak, ma'lum berdi. Ma'lum bergandan keyin o'chaqda ma'lum masalan shu eg'izlarni masalan shu bo'yichalar, Xiaomujingli eg'izlarni har ikkisiga bersamiz bundan. O'chaq shu layni jichon qiliblar ichidagi shu funksiyalarni amalga oshirib, shu bo'yicha qimmat qaytarsa bo'ldi degan so'z. O'chaqda o'z oldiga ba'zi parametrlarni o'zgartiradigan yoki bo'lmasa qalayimqon qaytarish qimmatini o'zgartiradigan ishlar chiqmaydi degan so'z. O'chaqda ikkisining orasidagi shuji go'rishining birdakligi amalga oshirdi degan so'z. Birinchi qadamda. Endi uni ichidagi shuji go'rish qanday bo'ldi, uni yana ayrim yozdi degan so'z o'z oldiga. Ayrim birlik keldi degan so'z. Qanday parametrlarni qaytardi degandan-chi. Bunday yerlarda jiqaroq ishlaydi abstraktga layli. Masalan, nima demoqchi desanglar, Xiaomujingli bizning dadimiz bo'lgan bo'lsa, masalan, shu bizga varis, masalan, shu bizga qoldirib ketgan nasihatlar desak bo'ladi. Shu bizga qoldirib ketgan nasihatlarni emniyatda biz tur ochquchilar yoki bo'lmasa Xiaomuzudagi o'sha kayfarlar shuni amalga oshirdi degan so'z. Biz o'z oldiga bo'lishib amalga oshirdi degan so'z. Bu hamda shu abstractniki cho'shanlikniki bir ishiltish o'rni, degan ishiltish o'rni. Bundan boshqa nurg'un ishiltish o'rinlari bordir balki. Men yetkazib beralganim endi shunchalikka meniki tushuncham. Hamda ikkinchi mazmunga qaraydigan bo'lsak, Jeko deganimiz hamda inglizcha interface, uyg'urcha eg'iz deb qo'yilgan buni, eg'iz deb qo'yilgan. And the Jeko English interface is the Ranjan Kafadron, the Ranjan Gongchongzhou, Jeko Fanzhi Gongbian Diuyong Fangfa Huozhi Hanshu de Bayamqa Mendigan milleti bir xil usul, Mendigan millet interface degan milleti bir xil usul degan so'z. And 从这里我们可以体会到的 Java 语言设计者的出来的一个它是对行为的抽象的人，ma'lum bir harakatniki hamda abstract deganimiz ma'lum bir tipniki masalan cho'shan qilgani bo'lsa, demak ma'lum bir harakatni cho'shan qilgani demakki. Endi ma'lum bir Jekoni qanday aniqlaymiz desanglar, ma'qul usulda aniqlaymiz. Public deb megan protected public deb keldi. Interface degan so'z muhim so'z. Interface deganda maniki megan Jekoniki ismi keladi.也qaraydigan bo'lsak, Jeko中可以含有变量和方法的，但要注意的是，结构中的变量会被因式地指定为 public static final 变量的hamda dedi, hamda 只能 public static final 变量的
private usual for being so dedi. Private lan işletsem from being so okulda dedi. Ya demek ki onu fanfaga çoğun public nişiltse dedi. Fanfaga çoğun public nişiltse dedi. Eğer de sen başka mesela private protected state final diyen gaplarni işletsen mesela birinci bazı okulda dedi mi? Ben onun diken şu Jekyll'ninki mesela şu interface'nin işçilikte barlık fanfalarının hemmisi çoğuşan fanfa dedi, çoğuşan fanfa dedi. Ama biz şuraya gittiğinle qarayğamsak, çoğuşanla qarayğamsak işçide hem çoğuşan fanfam var, hem adetik fanfam var, hem de maaş ikisini kan çoğunlaydılıki, hem maaş ikisini kan çoğunlaydılıki. Andayken bundan başka yani yerde kılolmaz hem de. Ma'lum bir tip köp Jekyll'ni o'ziga implement qiladi. Implement degan konjensir orqali ma'lum bir Jekyll'ni ma'lum bir tipga egashtiramiz. Endi buni ko'rib baqla, interface degan so'zni endi shu Jekyll'ni ko'rib baqla. Hem de meyada mesela my interface deb yazayım. Veya qaraydigansak hem de ma'noda eğer de ma'lum bir qurgan ekan qaranglar, ama classni o'rniga joyda biz interface deb yozamiz. Class deb bo'lmaydi buni dolayı diqqat qilamiz. Lekin abstract fanfada bo'ladi. Ma'noda ham bu faqat class deb bo'lmaydi. Buni ustiga lekin public deb keldi. Public abstract mesela int add ya bunda ma'lum bir Jekyll'ninki aniqlansa bu Jekyll'ninki ishida mesela add deb bir funksiya bakana bizga amalga oshiradigan bir add deb bir harakatdan bir so'z. Bundan sonra Jekyll'ni qandaq ma'lum bir tipga qandaq bog'laymiz degan chog'da egashtiramiz degan chog'da implement degan so'z orqali egashtiramiz. Yani implement degan so'zni men qo'ygan zamonlar ma'lum deydi ama bundan sonra Jekyll'ni daral amalga oshiradi. Qaraydigan bo'lsak buni Jekyll'ni amalga oshirdi. Endi Jekyll'niki qanday ishlatishlar bor, Jekyll'niki qanday ishlatishlar. Men miyaga nasıl system out item bir deb chiqarib qo'yaylik. Das Jekyll'niki qanday ishlatishlar bor degan joydan dosa, qarang Jekyll'ni bunday ishlatishda dedi. Mesela ben ma'noga dosa matipqa mana ma'lum tipga mesela barliqni o'chirib turaya, ikisini o'chirib turaya. Yolg'iz tip bo'lsin, ama hech qanday narsani jichon qilmay yolg'iz tip bo'lsin. Dosa men bunga public yoki bo'lmasa private deb, public deb bo'lmasa. Public qaranglar, Jekyll'ni biz değişen şekilde ishlatamiz. Interface deb, my interface deb. My interface deb alayım. My interface deb olgan ekan qaranglar. Men bu yerda ma'lum bir tip olay. Ma'lum bir tip oldim deyli, matematika shakilda ma'lum bir tip oldim. Undan sonra men shu tipga qaranglar, shu tipga ben mushu Jekyll'ga mushu tipga Jekyll bo'lsin dedim. Albatta ama bana bundan sonra başka bir yere yutkeyle bizim statik olan ekan. Hazır ma'noga men jichon qilmay, matematika deganga men jichon qilay. Matematika deganga implement qilay.
implement qilgan ekan, mana ikki tipini amalga oshiradi. Amalga oshirgan ekan, mana olsa mat bilan amalga oshirgan interface deb olgandan keyin bunda olsa men hozir bir sinov qilaman. Bunda olsa men matematika degandimni bir tip olaman mega. Matematika mana ikki deb qo'yaman. Mana interface deb qo'yaman. Interface'ni o'z ichiga olgan bu. Sinab bakaya bulan bu. Hem de matematika şikkidiki mesela interface ka man bereyim nasıl? Man besem qarsam bo'ldi ma qarsam bo'ldi. Matematika şikkidiki nimişki bo'ldi desana çünkü matematika deganimiz mush interface olgan. Demek mushning ichida mush interface'da ma'lum bir dushan bor degan so'z ham matematika ichida dushan bor. Hem mushniki barliq harakatlarni amalga oshirgan demek mava mushu bunaqa vakillik qila oladi degan so'z vakillik qila oladi degan so'z. Bunda olsa men hozir mushu qanday qilmayman unda qanday ishlatmayman deganda mush interface'ni ishlatdim unda olsa. Mesela men olsa matematika 2ga men qaraman. Public void print a and b deb bunda yozayman. Print and a and b de bunda olsa men mega if interface budoni null olab qolsa nima interface'dagi add 10 bilan 20 ni chiqarib qo'yadi. Men olsa mana ichida matematika mesela interface matematika 2 deganda mesela interface'ga berib qo'ygandan keyin unda olsa men print and b deb qo'yaman. Print and b deb qo'yaman. Qaraydigan bo'lsak 10 bilan b chiqirib qo'yadi, 10 bilan b chiqirib qo'yadi. Endi ma funksiyaga qaraydigan bo'lsak matematika 2 deganimiz amaliyotda matematika 2 deganda qaraydigan bo'lsak amaliyotda nima yo'qdi. Mesela print yo'qdi. Faqat mana qaraydigan bo'lsak print yo'q, ama bütün birlaydi. Bu print nereden keldi desanglar, ma interface'dagi ma add degan J-code'dan keldi. Add degan J-code unda olsa kim amalga oshirdi desak qaraydigan bo'lsak add degan J-code'ni ma matematika degan amalga oshiribdi, amalga oshiribdi. Unda olsa men bu yerda mesela matematikadagi mesela unda olsa bunda bir sinov qilaman unda olsa. Ben bir olsa matematika 3 yoki bo'lmasa bu yerga adabiyot deb qo'yay, adabiyot deb ma'lum bir tip olayam yerga. Adabiyot qanday olsa men bu yerga implement this my interface deb ma'lum adabiyot qilma men jichon qo'yay. Adabiyot qilma jichon qo'yay. Adabiyotga jichon qilgandan keyin siz adabiyot qo'yay, adabiyot qo'yay. Aytam Beta beda qo'yaman, adabiyot qilishni qo'yaman. Endi men bu yerda qaranglar, adabiyot ma'no qaraydigan bo'lsak hozir mesela men matematikadan bir tal jichon oldim, matematikadan bir qitim jichon olib men chiqardim. Matematikadan bir qitim olgan jichon bana berdim. Bundan sonra men bu yerga adabiyot deb adabiyot dedim, adabiyotni undan sonra ma'noga men o'xshashlar matematika 2dagi J-code'ga men adabiyotni bera olaman degan so'z. Nimishga desanglar bu interface adabiyotni chiqadi. Undan sonra men bu yerda adabiyotga chiqarib qo'yay, adabiyot chiqarib qo'yay. Mana qaraydigan bo'lsak, birinchisi matematika degan tip amalga oshirgan harakatdan kelgan so'z. Ma 10 bilan 20 deganimiz. Amaliyotda har ikkisining qiymati 10 bilan 20 ga nimishga desanglar ma'no ichida biz muqim 10 bilan 20 deb berib qo'ydik matematika shiklining ichida. Ikkinchisi bo'lsa qaranglar, adabiyot degan tip amalga oshirgan J-code'dan kelgan, amalga oshirgan J-code'dan kelgan. Yani bundan qanday qilib ishlatamiz desanglar, buningki jiqaroq ishlatishi masalan, bunaqa dialoglarda bekerek ifodalandi. Masalan, dialoglarniki
Mesela bir dialog ispat qilay o'zimizda sınaq bir dialog ispat qilay. Mesela my dialog deb, my dialog deb men dialog ispat qilay. My dialog deb dialog ispat qilgandan bu dialogniga qaragam saq endi bir interface qo'yay, ya. Dialog interface deb qo'yay. Dialog interface deb qo'yay. Bu dialog interface bo'lsin bu. Buniki endi ani bosgan bilan yoqni bosgan ikkital harakati bor. Endi bo'lsa abstract what bunaqa deymiz. Submit yes deb qo'yay. Submit yes deb qo'yay. America string yes deb qo'yay. Ondan keyin yana birisiga submit no deb qo'yay. Submit no deb qo'yay. Hamda bu dialog interface dem my dialog interface implement qilay. Ya bunda qilsam bo'lmaydi, bunda qilmayman. Undan bo'lsa men my dialogda, qaranglar, my dialogda mushu dialog interface'dan bir tal o'zgargich miqdorlar, ya, dialog interface. Nimishga desanglar, mana shuni ichidagi harakatni vaqti kelgan chog'da ijro qilman, men ijro qilman. My interface deb oldim, ya, va qimmatini oldim. Undan so'ng men bu yerga public Yapaman, Go'zal qanshosini yozay, ya, buniki Go'zal qanshosini yozay. Undan so'ng Go'zal qanshosida men o'sha interface'dan bir tal qimmatni menga berdi, ya. Qimmatni bir menga berdi. Undan so'ng bu masalan yana bir undan so'ng masalan public void dialogniki masalan ikkita knopka bor deylik, ikkita knopkani bosgandek holda deylik masalan. Undan so'ng masalan birisi click yes deb qo'yay. Click yes ni bosgandekisi, mana click yes deganni bosgandekisi. Undan string click yes deya masalan bo'lsa men mana my interface ni istediğine göre my interface programını alacağım. My interface ya click ye submit yes bo'ldi. Submit yes bo'ldi. Bunaqa aytgan so'zni aytib beraman. O'xshash usul bilan mana o'xshash usul bilan click no deyaman. Click no dey. Mana yoqni bosgandekisi, masalan yangilamsiz desa yoqni bosgandekisi. Undan so'ng miyagima o'xshash submit no dey. Submit no dey. Undan so'ng men my dialogni masalan Android programlamani ichida masalan Android programlamani ichida mana men jo'shatib qo'yay. Android programlamani ichida masalan qo'zg'alib qo'ygandan keyin men buni tekshirdim deylik masalan, ben tekshirdim buni. Tekshirgandan keyin masalan yangilash shu uchur bo'ldi. Undan so'ng men dialogdan bir chiqirmay bunaqa. Undan so'ng dialog dedi, dialog new dialog deyaman. Dialog degandagi qaragan bo'lsam, meniki ham Go'zal qanshosida bir tal interface bor-da. Undan so'ng men bu yerga new debla dialog interface'ini chiqardim, men dialog interface'ini chiqardim bu yerga. Dialog interface'ni ham yerda bir yangidan bir tip elibla shunga masalan dialog interface degan bir tip elibla shunga implement qilgandek shu Jekoni amalga oshirgandek ish ham, Jekoni amalga oshirgandek. Undan so'ng men bu yerga masalan dialogniki masalan dialogga men yana bir fanfadim yozay, void set title deya. Title da string title deya. Title da qo'yay. Ama shuna o'xshash fanfalardan yoziladi. Masalan, dialogdan masalan ma'lum bir tushuncha yuborgandan keyin biz undan so'ng meniki set title'lar qilib masalan yeni nashri yenilamsiz deganga. Bizda titlesini berdik, mazmunni berdik deganda berib qo'ygandan keyin undan so'ng yunqo
ma'lum bir ikkisini chekida buni ikkisini chekkanlar bayon qilib biz evaldik hamda bunikini masalan ikkisini chekkan chog'da masalan birinchi qadamda masalan yesni chekdi deylik endi bo'lsa mega user clicked yes button degan yes button degan bo'lsa ben mega endi bo'lsa masalan mana shu ikkisini oldiga mega interface deb chiqaraya bir şey interface dey ana ki mega info deb kelgan so'zni chiqarib qo'yay kelgan so'zni chiqarib qo'yay mega interface yes deb qo'yay interface yes interface no deyman endi maniki ma programma qaraydigan bo'lsak masalan men dialogda bir tal tipdan birini qurib oldim tipdan birini qurib olgandan keyin bu tipga men keyin masalan deb men tipga men dialog interface deganiga bir J-code'dan bir tal o'zgargich miqdor oldim shu J-code o'zgargich miqdorni tipi shu J-code bo'lgan bir tal my interface deb bir tal tipni oldim buni ham men shu tipniki shu go'zal xanshusi deb qo'yamiz mana go'zal xanshusi şu tipten biz düşen kançada kurulduğun kanço bu tipten düşen kançada icra olduğun kanço bunu özümüz zarkıl yazalayız bu go'zal kançosunu mu biz çoğunca kılalayız mesela managa mesela hiç kandak parametre yok go'zal kanço ya kişital parametre var go'zal kanço degan o'xshash go'zal kançosuniki yani bir ta'kidlab o'tish yeri mesela qaytirish qiymati bo'lmaydi go'zal kançoniki qaytirish qiymati bo'lmaydi go'zal xanshoniki fan hujjasi bo'lmaydi ama faqat go'zal xanshonning ismi ama cho'qim tipning ismi bilan o'xshash cho'ng kichik yozilishi hammasi tipning ismi bilan o'xshash ana shu go'zal xanshonnikida men bir parametr oldim bunaqa parametr ilib my interface deb berdim hozir unda olsa men shu kelgan parametrni masalan shu my interface'ga masalan shu tipdagi interface'ga beray endi tipga beray men beray beğendikten qaraydigan bo'lsam men yana bir funksiya yozdim set title deb buni ichida hech nima qilmadim men faqat buni raqamni chiqarib qo'yish uchun andan keyin men ikki tal ish yozdim bunaqa ish yozdim bu ishni bir nima desa masalan ma'lum bir dialog bunda bo'lgan bo'lsa bunida masalan ma'lum bir dialog bunda chiqqan bo'lsa miyada yes degan knopka miyada no degan knopka miyada titles chiqilganda hozir men yesni bosgan chog'da nima bo'ldi no'ni bosgan chog'da nima bo'ldi degandek men ikki tal ish yozdim endi bu shuni ishi bu yesni bosgan chog'da unda my interface ga shu J-code ekan J-code submit yes degan funksiyani men ijro qilib no bo'lsa J-code submit no degan funksiyani men ijro qilib berdim unda men yoki shu dialogdan bir tal düşen oldim dialogdan bir tal düşen olgandan keyin buniki mana shu go'zal xanshusida qaraydigan bo'lsak mana bir tip ma bir ayrim tipi ne deb oldik mesela ayrim bir obyekt tipi ama obyekt new dialog interface deb dialog interface'ning obyekt tipini oldim hamma shu obyekt tipni ichidagi ikki tal ishni amalga oshirdim varsa qilgan ikki tal ishni amalga oshirdim amalga oshirib qolgandan keyin men dostam mana dialogniki set title deb mana funksiyasini beradi titlesini berdim ana degan dialogniki masalan yong'u chekayri ama yong'u denji deydi Moni yong'u denji shurgan deb qo'yaymi ekan mesela dialogniki ham click yesni bosdi deganni bosgandan keyin nima ijro bo'ldi ko'rib baqilay kodni ijro qildi qaraydigan bo'lsak buni interface deydi interface deydi demak mana yong'u degan ijro qilibdi yenglayma degan ijro qilibdi unda biz qanday qilamiz desanglar mishaga endi bo'lsa biz ma'lum bir appni ma'lum bir tor ko'rgishda ichib beramdiq yo tushirishga boshlandiq shunga o'xshash ishlarni mishaga qilsak bo'ldi degan so'z bu yerda no qilgan chog'da no'ni bosgan chog'da dialogni o'chiritamdiq yo mana shu har ikkisiniki o'chiritamdiq degandek ishlarni qilsak bo'ladi degan so'z no'ni bosgan chog'da unda bo'lsa men bu yerga no'ni bosdim no'ni click no deb qo'yaymi no deb qo'ymoqman qaraydigan bo'lsak mana interface no bo'ladi miya keldi degan so'z shu kod ijro bo'ldi degan so'z asosiy interfaceniki ham eng oddiy usullaridan bir ishlat usullaridan birisi shunga o'xshash yerlarda ishlatiladi ma'lum bir ishlarni ma'lum bir lay amalga oshirdi
ma'lum bir tip amalga oshirdi. Buni andan biz shu boshqa bir tiplarda mush ishlarni ijro qilamiz, mush ishlarni ijro qilamiz. Şuna o'xshash ishlat usullari. Bu interfeysni davomli tushunmoqchi bo'lsanglar, buni o'sha kodlarni nurg'un ko'rib, jonli yezib buni. Buni hozir Nijan Dushanbe millatda bu necha 10 soat so'zlaydigan darsda, maktabdagi vaqtlarda necha 10 soat so'zlaydigan nurg'un inchik mazmunlar bor, nurg'un yerlar bor. Ma vaqt qisqa ba'zi narsalarni biz endi qisqartib tez so'zlaymiz. Buni texnik shakllanmoqchi bo'lib qolsanglar, o'zinglarni shunda jiqaroq kod ko'rib, jiqaroq yozib, mashq qilib, ba'zi masalalarga yo'li qo'yib degandek, shuni hal qilsam bo'ldi. Endi ma'vo notiki meni qilganim balkim keyin Android ga borgan chog'da ishlatib qilish ehtimoli yuqori kodlarni birisi. Nimishga desam, ma dialogga faqat Androidga masalan extends qiliblar, Androidga dialogni jichon qo'yasanglar, demak bu sizlarniki o'zinglarniki dialog bo'ldi. O chog'da Androidga borgan chog'da nandiki mega set content view deblar. Dialogniki viewsini o'zinglarniki viewga to'g'rilasanglar, demak bu sizlarning dialog bo'ldi degansiz. Demak bularniki dialogning ichidagi ma yes no degan hammasini o'zinglar bir taraf qila olasizlar degansiz. Ma'no o'sha. Balki yes no bo'lsin mumkin yoki bo'lmasa ma'lum bir shurukoni shu kirgizga qimmatli ish bo'lsin degandek nurg'un narsalar qila olasizlar degansiz. Bu interfeysniki asosi endi ishlat usuli shu. Biz ham da davomli bayonqi darsimizning keyinga qaraydigan bo'lsak 3-mazmun, 4-mazmun bizniki nisbatan 4-mazmun. Cho'shanlar bilan Jekoniki qanday farqi bor? Cho'shanlar bilan Jekoniki qanday farqi bor? Endi ma'no qaraydigan bo'lsak, mesela Cho'shanlar 可以提供成员方法的实现世界dedi. Demakchi bu desanglar Cho'shanlarning ichida odatdagi fanfalarni biz shishan qila olamiz dedi. Shishan qila olamiz. Ar Jeko 中只能存在 public abstract 方法dedi. Bunda bir dakika. Jeko'ning ichida masalan dialog masalan my interface dialog ne yapalım? Dialog interface'ning ichida men public masalan bunda deb yozib qo'ysam bo'lmaydi degan size. Manda deb yozsam bo'lmaydi degan size bu. Yozsam bo'lmaydi degan size. Mana qaraydigan bo'lsak, buni abstract method do not serve body deydi. Ma'niki bunda qimmat bo'lmasligi kerak deydi. Body line bo'lmasligi kerak deydi. Ya'ni bundan qilolmaydi bunaqa private bundan qilolmaydi bunaqa qaraydigan bo'lsak, buni bunu çoğun mesela final qilishimiz kerak, static final qilishimiz kerak emas. Public inson bunda qilib bo'ldi, lekin static final string user tag deb ma'no o'shish qilib bo'ldi deydi. Tashkil qilib o'shish qilib bo'ldi deydi. Biz staticniki mas'ulni aldık saat sudab ketgan, buni qaytarmaymiz. Endi ma'no qaraydigan bo'lsak, birinchi demek çoğunu şu hem de çoğunlayda çoğun bilen kıyı gözünleşiyor dedi. Jeko'da çoğun bilen canım public stage final dedi. Bu nazar mesajda tutken mezmun şu. Jeko'da bunu yung 静态代码跨以及静态方法的，结构的嘛静态代码也给，而抽象类可以有静态代码跨和静态方法的。你demek istediğin mesela mavi结构bo'lgan bo'lsa, mesela bunun da public static qilib biz ma'lum bir nimani ifodalamaymiz dedi. Public static int deb ma'no o'sha funksiyani yoki kodni ifodalamaymiz dedi. Lekin abstract deganda bo'ladi dedi. Abstractda mesela public static int int b deb return ijobiy deymiz yani. Mana o'xshash bo'ladi degan so'zlar. Demak bu mesela MyABS'ni olsa, mana ichida mesela MyABS'ni mana chek turib degan fanfasini bevosita Jeko'niki Jingtay fanfaniki alaydilikka tipning keyiniga chek turiblar bevosita shuni ichidagi fanfa yoki Jingtay yangilarni ko'ralaymiz degan so'z bu.
一个类只能集成一个抽象类的，而一个类可以实现多个结构的，hem也实现degan gap ma'noni qilsa bo'ladi. Ma只能结构ma aldiq so'z degani faqat extends bir layni extends qila oladi, ko'p layni implement qila oladi degan so'z. Ko'p layni nima demoqchi desangiz, masalan, ma dialog mesela ma'lum bir interface nisbatan interface bakan bu mesela IBS nisbatan mesela IBS ma'no qilib qilay bo'landikini. Demek ki qaranglar, men cho'shanlarga demek implement bulut degan size, implement bulut degan size. Lekin bu hamda men implement qilgan zamonlar men mana amalga oshir demidi, amalga oshir demidi. Undan so'ng men menga kichik deb qo'yay implementniki, chunki ma'no ichidimi hamda mesela ma'no so'ng uchirib turadi deb. Bazen işte edebiyatın özgürlüğü extenders ABS de bakayım. My ABS mi? My ABS de bakayım. Mana qaraydigan bo'lsak, avtomatik mavo Jekono ishchidagi layni bizga shujan qilib beradi. Demak, agarda mana o'ziga bir abstract fanfadan bir yuz bakayım, public ABS bracket int add int b deb. Bunda fanfadan bir yozayım ana. Qaraydigan bo'lsak, mavo mana qaraydigan bo'lsak, hem şu Jekono işçilikka, hem şu abstract özünün layni işçilikka barliq fanfalarni amalga oshirdik. Ma'noga bir tal. Lekin ma'no ichida ma interface'niki Jeko'ni amalga oshirmadik. Qaraydigan amalga oshirdik. Mushni jichon qilgan yerda demak mashikisning ishchilikka amalga oshirdi. Undan so'ng men ma'no ishchilikka mesela ma'no o'chirasamchi, ma'no o'chirasam demak ma'noda ma'no o'chirasam ma'noda xatolik chiqdi. Hargiz ma'noda xatolik chiqmadi. Ma'noda xatolik chiqmadi. Bu Mışı abstractlerini çoğuşan kığa, acıcan kığa leyden xatolik chiqdi. Mana göçüp berdim size bu bir alaydık. Endi bugungi so'zlaydigan dars mushu, bugungi so'zlagan darslar bir yig'inchiroq qilarsak nima beshida fanfar cho'ngzay deganda, fanfar cho'ngzay deganda masalan ma'lum bir fanfarni shu fanfarniki sensurasi o'xshamagan asosda biz bir qancha o'xshash ismli fanfarni har xil yoza olamiz degan so'z, har xil yoza olamiz. Bu bir xil, ya'ni bo'lsa jilaydagi fanfarni cho'ngzay qila olamiz degan so'z, bu bir xil. Ikkinchi mazmun bo'lsa extends jichon degan gap. Extends aldiq so'zdir. Ikkinchi mazmun bo'lsa abstract cho'shan deganlar, cho'shan layni so'zdir, cho'shan layni. Cho'shan layniki ham dalolatlarni qaytlab o'tmayman. Uchinchi mazmun bo'lsa interface, interface. Hamda keyin menjon dushaniki asos xushjon olaydigini asos etib so'zlab bo'ldik biza. Hemen degandek so'zlab bo'ldik. Endi qolgan ushaq narsalarni o'zimni o'rganishga tashlayman. Kelar soatdan boshlab biz rasmiy Android tushimiz. Endi bundan sizlar bu sinovlarda to'xtab qolsanglar menjon dushanni o'rganib bo'lolmaysizlar. Menjon dushanni davomli shunday narsalarni yozib, shunday bayonqidek kichik programmalardan bag'an sur kengayib, cho'ngayib haqlarni programmadan jiq ko'rib degandek, shunday jiq mashq qilsanglar, andan keyin bir menjon dushan hukm shakllangan chog'da andan keyin bir menjon dushan pishib demak desanglar bo'ladi. Endi bugungi dars mushaykchi bo'lsin, bo'ldi.